9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan bugun sizning e'tiboringizga ochiq suhbat loyihasi doirasida 2018-yil 24-iyun kuni O'zbekiston xalq artisti Mirza Azizov bilan bo'lib o'tgan intervyuni takroran taqdim etamiz. Barcha barchaga assalomu alaykum degan holda ochiq suhbat loyihasining navbatdagi sonini ham ochiq deya e'lon qilamiz va bizning navbatdagi mehmonimiz uzoq kutilgan ajoyib iste'dodli aktyorlardan biri O'zbekiston xalq artisti sevimli aktyorimiz Mirzabek Azizov. Assalomu alaykum Mirzabek. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yotlar bilan charchamayapsizmi? Rahmat, xudoga shukr. Salomon kelibsizmi? Rahmat. Sizlar bilan kinamizda. Rahmat, rahmat. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Mirzabek aka, keling bir suhbatimiz avvalida hamma uchun, ayniqsa o'sha muxlislar uchun qiziqarli bo'lgan mavzudan suhbatni boshlasak, ya'ni so'nggi ijodiy yangiliklaringiz nimalardan iborat? So'nggi paytlarda nimalar bilan ovorasiz, nimalar bilan bandsiz? Avvalambor Murtohirjon, taklif uchun katta rahmat. Mavlono Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatri hamma davrda ham, hamma vaqtda ham, hozir ham, o'tmishda ham, undan keyin ham o'sha xalqimizni xushnud qilish uchun, xalqimizni qalbidan joy olish uchun o'zlarini yangi bir yaxshi ijodiy mahsullarini namoyon qilish uchun harakatda to'xtamaymiz. Hozir ham teatrimizda juda ham ish qizg'in, chunki bir varakaysiga hozir 4 ta spektakl sahna yuzini ko'rishga tayyor turibdi. Bular jahon klassikiga aylangan qirg'iz yozuvchisi, hammamiz uchun, qirg'iz xalqiga ham, butun dunyoga ham mashhur, bizda ham juda ham bir sevib o'qiladi, Chingiz Aytmatovni asarlaridan Madaniyat vazirligining topshirig'i bilan butun O'zbekistondagi 37 ta teatr mashhur Chingiz Aytmatov asarlariga murojaat qilyapmiz, chunki bu yil Chingiz Aytmatovni 90 yillik tavallud ayyomlari butun dunyo bayram qiladi. Muhtaram prezidentimizni ham topshiriqlari bor Chingiz Aytmatov to'g'risida va Chingiz Aytmatov Sarv qomat dilbarim deb nomlangan musiqali dramasi egalayam bizda sahnalashtirilgan, juda ham bir necha marta muvaffaqiyatli ana shu spektaklni ajoyib iste'dodli pedagog, rejissyor Ramzan Qodirov bilan birgalikda sahnalashtiryapmiz. Qolaversa, Ota orzusi deb nomlangan ajoyib musiqali komediyani Rixsvoy Muhammadjonov qalamlariga mansub ustoz san'atkorimiz Ma'ruf Otajonov sahnalashtiryapti. Qolaversa, Zaharli hayot deb nomlangan ilgarilari Komil Yashin tomonidan qayta ishlanib dramatik spektakl sifatida qo'yilgan asarni musiqali dramaga ag'darib, hozir ana shu asar ustida O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist ustoz san'atkorimiz, teatrimizni bosh rejissyori Boyxon Zayev ish olib boryaptilar. Yana bir diplomant, yosh san'at va madaniyat institutini bitirib kelayotgan iqtidorli rejissyorimiz Dostonbek Qobil va Qobilni sahnalashtiryapti. Albatta, bu asarlar mana shu ta'tilga chiqib ketgunimizcha sahna yuzini ko'rib juda bir katta muvaffaqiyatlarga erishishga harakat qilyapmiz va shu asarlarni to'la qonli qilib tomoshabinlarimiz huzuriga havola etmoqchimiz. Mana shu juda ham bir hayajonli, mas'uliyatli ishlar arafasida turibmiz, desak xato qilmagan bo'lamiz. Mana teatrda rahbarlik qilyapsiz ayni damda. Rahbarlik vazifasi baribir har bir insonni zimmasiga katta yuklarni qo'yadida, ko'p vazifalarni bajarishga mas'ul bo'lasiz, zimmangizda katta mas'uliyat bo'ladi. Mana shu rahbarlik sizni ijodiy faoliyatingizga ta'sir qilib qolmayaptimi? Endi albatta, bu rahbarlik deganda man bir rahbar, g'o deb u yoqdan bu yoqqa yuradigan,
bir topshiriqlar beradigan odamni tushunmayman. Bugun muhtaram prezidentimizni topshiriqlari shunday bo'lyaptiki, o'sha rahbarlar katta rahbar bo'ladimi, kichkina rahbar bo'ladimi, 5 kishiga rahbar bo'ladimi? Xudodan qo'rqib, bandasidan uyalib, yerga tushib, mana shu qo'l ostidagilarga sadoqat bilan xizmat qilish topshirig'ini beryaptilar. Va bugun rahbar bo'lib ishlash oson emas. Rahbar degan gapni unutishimiz kerak deyaptilar prezidentimiz. Chunki byurokratiya, shu korrupsiya juda ham urchib ketgan davrlar bo'ldi. Endi muhtaram prezidentimiz shu byurokratiya bilan, korrupsiya bilan kurashyaptilar. Va men o'zimni Muqimiy teatrining rahbari emas, qariyb 280 kishilik jamoani xizmatkori deb bilaman. Buni men majlislarda ham aytaman, hammalarga. Kimki musiqali teatrni qonuniga amal qilib, sahnaga sadoqat bilan ishlagan odamga men xizmatkorman deyman. Chunki bugun ularni doimiy ro'yxatdan o'tkazish, propiska, uy bilan ta'minlash, yotoqxonalar bilan ta'minlash. Mana muhtaram prezidentimizga katta rahmat. 1-iyundan teatr xodimlarini, madaniyat xodimlarini, ijod ahlini maoshini 45% ga oshirdilar. Bu 45% ga oshdi degan gap juda katta gap. Ilgari 10%, 15% umumiy maoshlari oshishi bo'lardi. Lekin 45% ga oshirib, yana 2017-yilda Murtohirjon bizni davlatimizda prezidentimiz tomonidan davlat rahbari tomonidan 12 ta qaror farmoyishlar qabul qilindi. Bu juda katta gap. Bu birorta mamlakatda, mana degan rivojlangan mamlakatlarda san'at va madaniyatga, ijod ahliga bunchalik e'tibor berilmagan. Va bu qarorlar o'zini amalda isbotini topyapti. Bu nima degani? Masalan, butun respublikamizdagi teatr binolarini, umuman yangi teatrlar qurilishi bilan qolaversa, san'at, madaniyat, muzeylar faoliyatiga juda katta e'tibor berib, ularni ta'mirlab, ularga berilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlar, ularga qilinayotgan g'amxo'rliklar, eng o'sha katta tashkilotlarni homiy qilib, do'stlar klubini prezidentimiz tomonidan, muhtaram prezidentimiz tomonidan do'stlar klubini tashkil etilishi, masalan, biz hozir O'zbekiston sanoat qurilish bank bilan do'stlar klubini tashkil qilganmiz va 1.5 milliardga yaqin mana shu hali 1 yil bo'lmasdan bizga yordam berdi O'zbekiston sanoat qurilish bank. Bu juda ham katta imkoniyatlar beryapti. Endi qolgan gap bizda qoldiki, biz endi ana shu g'amxo'rlikka, ana shu otalarcha g'amxo'rlikka yarasha o'zimizni zamonaviy qahramonlarimiz bilan qolaversa, dunyo sivilizatsiyasiga juda katta o'zining hissasini qo'shgan mana shu bizi muqaddas zaminimizdan chiqqan bobo kalonlarimizni qoni bizi tomonimizda oqyapti. Lekin biz hali ularni to'la to'kis obrazlarini, ularni to'la to'kis hayotlarini namoyon qilib berganimiz yo'q sahnalarimizda. Ana shu katta mas'uliyat turibdi. Buni kechasi kunduz uxlamasdan bu vazifalarni bajarib, biz ham hukumatimizni, muhtaram prezidentimizni otalarcha g'amxo'rligiga bir inson bo'lib, ijodkor bo'lib javobimizni berishimiz kerak deb o'ylayman. Biz hali uni bajara olganimiz yo'q. Albatta, men ham aslida mana shu narsani nazarda tutayotgandim-da, mana bugungi kunda o'sha zimmangizga katta mas'uliyatlar yuklanyapti va asosiy e'tibor o'sha sizni qo'l ostingizda ishlayotgan ko'plab xodimlar bilan qaysir ma'noda har birini o'ziga yarasha masalalari bor, muammolari bor, ularni yechishga harakat qilasiz, boshqa qilasiz. O'sha teatrni mavqeyini yuqoriga ko'tarish uchun intilasiz. Vazifalarni, topshiriqlarni bajarasiz, lekin o'z ijodingiz bor, ko'p yo'da alohida. Aktyorlik faoliyatingiz, sizni aktyor sifatida tomoshabinlar qabul qilgan va kutishadi-da sizdan ijrolar. Men uchun, Muqimiy teatrini ijodiy faoliyati, hayoti mening taqdirimga aylangani barobarida mening o'zimni shaxsiy ijodim ham turadi va men albatta bu shaxsiy ijodimga ham e'tibor berishim kerak. Bir necha yaxshi to'laqonli badiiy filmlarda rol ijro etishga harakat qilyapman.
teatrda ham bir nechta spektakllarda rol ijro etishga harakat qilyapman. Chunki men sahnasiz, kinosiz, ayniqsa Muqimiy teatrining sahnasiz o'zimni ijodimni hayotimni tasavvur qila olmayman. Sahnada men rol ijro etishim kerak. Lekin shu bilan birgalikda qiyin bo'lsa ham, mashaqqatli bo'lsa ham bu vazifani sharaf bilan bajarishim kerak deb o'ylayman va o'shanga harakat qilaman. Bu agar men yo'q direktor bo'lib ijod qila olmay qoldim degan gaplar bahona bo'ladi. Men direktor bo'lmasdan oldin ham direktorligimdan ko'proq teatrni ijodiga, teatrni nufuziga, badiiy salohiyatini ko'tarishga ko'p kuyunganman. Men direktor bo'lgandan keyin kuyunchak bo'lib qolganim yo'q. Men meni kollektivimizdagi, jamoamizdagilar yaxshi biladi. Shu 1989-yil armiya safini bitirib, teatr va rassomchilik san'ati o'sha paytdagi institutni bitirgandan keyin armiya safiga xizmat qilib, 1,5 yil teatrga kelishimdan boshlab, ana shu teatrda teatrni mavqeini ko'tarilishiga, obro'li bo'lishiga, teatrda yaxshi spektakllar qo'yish kerak degan fikrlar hech qachon meni tark etmagan va ana shu yuksalish uchun kurashganman. Chunki teatrda 2-3 ta odam taniqli aktyor bo'lib, 2-3 ta odam tanilgani bilan teatr bo'lib qolmaydi. Yoki bo'lmasa teatrda 18-20 ta agar bizni statsionarda, ya'ni har kun kundalik spektakllarda bo'lsa, ustozlarimiz hamma aytishganki, shundan bitta ikkitasigina yomon bo'lsa, haligi 18-ta 16-tasi uni yopib turishi mumkin. Lekin 18-ta spektakldan 3-tasi yomon bo'lsa, 15-ta yaxshisini yopib ketadi degan fikr aytishgan. Bu haqiqatda hayotimizda o'zini o'rnini, mantiq mazmunini topyapti. Shuning uchun ham biz hamma spektakllarimizni yaxshi ijro etishga, uni badiiy pushim bo'lishiga, uni dramaturgiyasi, rejissurasi, musiqasi, sahnalashtirish jarayonlari hammasi pishiq bo'lishiga harakat qilishimiz kerak. Buning uchun mani yoshligimdan bitta o'zimni konstitutsiyam bor. Teatrni tuzatish uchun, teatrni ko'tarish uchun, teatrni mavqeini baland qilish uchun direktor bo'lish yoki masalan главный rejissyor, ya'ni bosh rejissyor bo'lish yoki masalan zam direktor yoki masalan bir boshqa bir amaldorchi bo'lish shart emas. Teatrni tuzatish uchun qorovuldan boshlab hamma inson birdek harakat qilish kerak. Hattoki teatrni qorovuli ham faxrlansinki, men xuddi katta Alisher Navoiy nomidagi katta akademik opera va balet teatrida qorovul bo'lib ishlayman yo men milliy akademik drama teatrida qorovul bo'lib ishlayman deb faxrlangandek, men Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrini qorovuliman yoki bo'lmasam o't o'chiruvchisiman yoki bo'lmasam o'sha yerda injener bo'lib ishlayman yo aktyor bo'lib yo xor artisti bo'lib sozanda bo'lib ishlayman deb faxrlanish kerak. Buning uchun hammamiz harakat qilishimiz kerak. Buning uchun sahnadagi ishimiz a'lo darajada bo'lishi kerak. Har bir san'atkor, ijodkor, yulduzlar haqida istasiz-istamasiz turli xil har xil gap so'zlar yuradi. Har xil xabarlar, ma'lumotlar eshitib qolamiz. Bizga kelgan ma'lumotlarga ko'ra, sizdan avvalgi rahbar O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov Muqimiy teatrdan ketishiga siz sababchi bo'lgan ekansiz. Shu rostmi? Yo'q. Bu mubolag'alik bir odamlarni to'qib chiqqan savoli. Men agar Murod Rajabovni aktyor sifatida juda bir katta san'at davrasi sifatida hurmat qilaman. Yoshligimdan uni ijodiga qiziqqanman. Erkin Komilov ustozimiz, O'zbekiston xalq artisti Yodgor Sa'diyev, Qozaklar Nurmatovlarni, Yoqub Ahmedovlarni, Po'lat Saidqosimovlarni shu qatorida Murod Rajabov ijodiga ham qiziqqanman. Va agar Murod Rajabov yo'qotadigan katta kuchga ega bo'lganimda, men oldinroq undan ham yomonroq ishlagan direktorlarga ham yo'qotgan bo'lardim. Afsuski bu narsa meni qo'limdan kelmaydi. U Murod Rajabovni hech kim haydagani yo'q. O'sha bir ma'lum vaqt ishlagandan keyin boshqa odamni qo'yishgisi keldimi ish qilib, nima bo'lgan uni bilmayman. Arizasini olishdi. 4 yil ishladilar. Yaxshi ishlar qilishga harakat qildilar.
yoshlarga e'tibor berdilar. U 14-yil o'sha rosa 4 yil bo'lganda ishdan bo'shadilar. Ve o'zlarining xohishlari bilan, o'zlari bilan. Ha endi bir intrigalar bo'lgan, musiqali spektakllar to'g'risida tortishgan paytlar bo'lgan. Bitta ma'nosi bor. Boshqa aktyorlar musiqali spektakl mana bunday bo'lishi kerak, teatr spektakli mana bunday bo'lishi kerak degan fikrlarni aytganmiz. Bu degani uni yo'qotishlik degani emas-ku. Qolaversa undan keyin men Murod Rajabovni yo'qotgan bo'lsam, qo'shtirnoq ishida darrov o'rniga direktor bo'lmoqman degan bir kuchga ega emasman. Men oddiy aktyorman. Men hozir ham o'zimni oddiy aktyor deb hisoblayman. Mening uchun direktorlik bir mahovat yoki bo'lmasa mening uchun bir sharaf emas. Mening uchun birinchi navbatda meni Mirza Azizov degan aktyor ijodi va uni shu hayotdagi o'rni iloji boricha mana yaqinlarim yaxshi bilan dushmanlarimga ham yaxshilik qilganman. Shu ma'noda Murod aka Rajabovga nisbatan to'g'ri maqolalarimda, men bilan bo'lgan suhbatlarda qattiq gapirib olardim. Nafaqat Murod Rajabovga, undan boshqa bosh rejissyor bo'lgan odamlarga ham muqimiy teatrning spetsifikasi juda ham keng. Musiqali teatr bu sintez san'ati. Bu chiroq ustasi bo'ladimi, ovoz rejissyori bo'ladimi, dirijor, orkestr, balet, xor, solist, vokalist, ya'ni aktyorlar bular hammasi birgalikda hamohang bo'lishi kerak. Bizni teatrimizda dirijor palichkasi bilan, yog'otchasi bilan kuy chalinib, teatr pardasi ochiladi va ariya, duetlar, triolar, kvartetlar, kvintetlar ijro etilishi kerak, raqslar bo'lishi kerak. Bu musiqali, biz muqimiy teatr yagona musiqali teatrimiz. Viloyatlarda ham bor musiqali drama. Musiqali drama, ham dramatik spektakllar qo'yishadi, ham musiqali spektakllar qo'yishadi. Bizdan ham juda ham bir ulug' teatr bor Qoraqalpog'istonda. Hukumatimizni mana shu otalarcha mehri bilan juda bir katta o'zgarishlar bo'ldi. U teatr dunyoda yo'q siz bo'ladi. Berdaq nomidagi musiqali drama teatri. Ham opera qo'yadi, ham balet qo'yadi, ham dramatik spektakl qo'yadi, ham musiqali spektakl qo'yadi. Biz yagona musiqali teatrimiz va bizda faqat ariya duetlar bilan, triolar bilan. Mana shu ma'noda har xil bahs munozaralar hozir ham bo'ladi, hozirgi ijodkorlar bilan bo'ladi. O'sha paytda tortishgan paytlarimiz bordi, lekin Mirza Azizov yo'qotdi degan gaplar hammasi bo'xton. Chunki mani birovga yomon qilib, men eng ashaddiy dushmanlarimga ham yaxshilik qilganman. Men o'zimga dushmanim bor deb ham o'ylamayman. Ha, endi chet davlatlarda turib olib, haligi internetlarda chiqishlarimiz yoki bir narsalarga munosabat bildirib borib yo'qotib yuboraman seni, o'qilaman, buqilaman degan do'q bo'lsalar hammaga ham bo'lyapti. Hozir bilasizmi, globallashuv davrida, internet zamonida odamlar tahlil qilmasdan og'ziga kelganini gapiradigan bo'lib qoldi. Og'ziga kelgan. Yana musulmonman dedi, yana boshqa dedi, yana bir narsalarni qo'yib qo'yadi. Yo'q, odam yuragida nima bo'lsa shu ishni qiladi. Mani hayotimda, hayot yo'limda, ijod yo'limda hammasi aks etib turibdi. Shuning uchun falonchini falonchi yo'qotgan, pistonchini yo'qotgan. Men 2016-yil 1 martda o'sha sobiq vazirimiz Bahodir Majidovich aytdilarki, siz direktor bo'lishingiz kerak. Men o'zim Namanganda futbol shouda yurdim. Birdan chaqirib qolishdi, siz shunaqa bo'lishingiz kerak. Men nimaga men bo'lishim kerak? Chunki men o'zimni kinolarimdan qolib ketaman, rollarimdan qolib ketaman. Chet davlatlarga sayohat qilaman, ijodiy safarlarga boraman. Desam yo'q, shu musiqali teatr san'atini ancha yaxshi tushunasiz, rejissurasiga ham o'qigansiz, eng musiqali aktyorsiz. Umuman shu teatrni ko'tarish kerak. Va men 2016-yil 1 martda tanishtirib, vazir chiqib ketganlaridan keyin teatr jamoasiga aytdimki, kim muqimiy nomidagi musiqali teatrni qonuniyatiga, sahnasiga sadoqat bilan ishlasa,
Ben ana şunu hizmet koruman ve ana şu vadeni başarışki hareket edeyim. Bu yerde başka hiç kanakayın gap sözü bilmiyorum. Şunali. Bana 2015 yıl hamamız gemalım. Siz Uzbekistan Halk Partisi umumiyetiyle sazovor bo'ldingiz. Bu O'zbek san'ati vakillarini mukofotlovchi Qaysur ma'nodagi eng yuqori unvonlardan biri hisoblanadi. Mana shu O'zbekiston Xalq Artisti unvoni sizga nima berdi? O'zbekiston Xalq Artisti unvoni avvalambor to'g'risini aytaman, men kutmagan edim. Inson bir o'zi do'ppisini yerga qo'yib qo'yib o'tirib falancı ustazımdayı bulsam, pistavancılığa okşayan bulsam degen arzusu buladı, havas buladı. Peki, hakiki işçi, icatkar hiç neresi karamasından icadını kılabilir. Ben tiyatrı diyen yaşlarımız gayet amandı. Hadi u yok, bu yok, ya da mesela orta yaşlı, ya bizden katlanan, 35 yıl işlerden haliyen bir narsa bulganım yok, kaçan ben onu alamam, kaçan ben falan kılamam. Peki misallar getiremem. Bana keçe günü tiyatroya kegen, kegenliğe 8 yıl, 9 yıl bölüyordukken Rasul Khan Kadir Khanır. Tiyatroya kegenden bir yüzde nur bile geldi. O hamma icadi seferlerde, yaşlı ittifakını targ'ibot guruhi bo'ladimi, ma'naviyat, ma'rifat kengashini targ'ibot guruhi bo'ladimi, hamma yoqda bor, video filmlarda bor, kinolarda bor, teatrda ham rollarni juda katta mahorat bilan ijro etyapti. 30 yil ishladim, 40 yil ishladim, 50 yil ishladim, hali ham falon narsam yo'q, falon narsam yo'q demasdan haqiqiy xizmat qilgan odam mehnat qilgan odamga o'zlari chaqirib o'zlari berib qo'yadi. Medal ham beradi, unvon ham beradi. Biz ijodkorlar ijodimiz bilan xalqni, hukumatni, kerakli tashkilotlarni bizni hurmat qilishga majbur qilishimiz kerak. So'zim boshida aytdim-ku, bizga otalarcha mehr berilyapti, otalarcha g'am qo'lida qilinyapti, imkoniyatlar imtiyozlar berilyapti. Lekin biz nima bilan javob beramiz? Biz nafaqat o'zimizni shaxsiy yutuqlarimiz bilan, balki biz avvalo teatrimizni, kim qaysi teatrda ishlasa, ijodkor haqida gap ketyapti-ku, ana shu teatrni umumiy yutug'ini o'ylash kerak. Biz shaxsiy yutuqlarimiz emas. Men hech qachon shaxsiy yutuqlarimni o'ylamaganman. Men rol berilsa, rolimni jon jahdim bilan ijro etishga harakat qilganman. Bilmayman qaysi darajada ijro etdim uni, yaxshimi yomonmi tomoshabin, teatrshunoslar, kinoshunoslar uni bahosini beradi. Shu ma'noda menga berilgan mukofot O'zbekiston xalq artisti unvoni menga mas'uliyat yuklaydi. Men yana ham mas'uliyatliroq qarayman. Endi men har bitta rolimni yana ham mahorat bilan tinmasdan uni mazmun mohiyatini tushunib keyin ijro etishga harakat qilaman. Endi men unvonlarni eng kattasiga sazovor bo'ldim. Va men endi ana shu unvonga munosib bo'lish uchun harakat qilaman. Kimdir meni munosib deb bilar, kimdir bilmas, har xil fikrlaydigan bo'lishi mumkin. Lekin men ana shu men hozir sizga bir narsani aytib, tirik o'zbek erkak kino va teatr aktyorlarining ichida eng yosh xalq artisti men bo'laman. 52 yoshimda oldim, hozir men 55 yoshga to'ldim. Hali erkaklarimiz ichida kino va teatr sohasida 52 yoshlik tirik aktyorlar yo'q. Ilgarilari 30 yoshda ham olganlar bo'lishi mumkin ustozlarimiz. Lekin mana shu ham menga mas'uliyat yuklaydi. Va qayerga borib, nima gapirishimdan qat'iy nazar mani miyamda bir chekkasida bir gap turadi. Men Muqimiy teatriga oilamga dog' tushirmayapmanmi? La'nat keltirmayapmanmi? Mana shu gapirgan gapim bilan Muqimiy teatriga, mana shu teatrimga obro' bo'ladigan gapni yoki bo'lmasa ishni qila olamanmi degan gap turadi. Keyin bu narsa, bu katta unvon insonlarga juda katta vazifalar yuklash bilan birgalikda vatanparvar bo'lishar kerak.
vatanni sevmoq iymondandir degan o'sha hadislardagi gapga amal qilish kerak. Yaltir-yultir kiyimlarni kiyib, rolingizni o'ynab, rolimni qotiryapman-ku deb yuraverish ham bo'lmaydi. Bugungi kunda globallashuv davrida qo'shtirnoq ishdagi ommaviy madaniyat o'sha g'arb sharqdan selga o'xshab bizni vatanimizga kirib kelayotgan bir paytda har xil yot oqimlarga a'zo bo'lish, yoshlarimizni berib qo'yayotganimiz albatta bu kam deymiz, lekin 10 ta bo'lsa ham bo'ladi ko'p. O'sha noto'g'ri yo'llarga kirayotgan yoki bo'lmasa uyushmagan yoshlarimizni qalbini tub-tubidagi javobsiz savollarga javob berib, ma'naviyat bilan, ma'rifat bilan shug'ullanish kerak bo'lgan bir paytda faqat o'zimni rolimni ijro etyapman-ku, bu yog'iga men ishim yo'q deyishligan loqaytlik, bu xudosizlik, bu vatan tuyg'usi yo'q odamlarni ishi. Shaxsiy manfaatingni o'ylaysan, qorningni ustingni, o'zingni hashamingni o'ylaysan. Lekin senga musaffo osmonni kim berib qo'yadi? Sen agar Suriyada yo Liviyada yo Yamanda yo Iroqda yo Afg'onistonda tug'ilganingda yo Ukrainani Donbass hududida tug'ilganingda shunaqa ijod qila olarmiding degan savollarni o'zimizga berishimiz kerak. Va mana shu illatlar bilan kurashda ayniqsa san'atkor ahli estrada yulduzi bo'ladimi, kino yulduzi bo'ladimi, teatr yulduzi bo'ladimi, rassom bo'ladimi, ijod ahli mana shu narsalarga e'tibor berish kerakki, biz burchlimiz. Mana rivojlangan mamlakatlarni qarang, aktrisalari, aktyorlari, xonandalari nimalar bilan shug'ullanadi? Afrika qit'asiga borib, o'sha yerdagi beva bechoralarga ovqat ulashadi yoki bo'lmasa bir kasallikni davolab beradi. U o'zini burchi deb biladi. U Xudo tomonidan berilgan ne'matni ana shu yurtda yashab, ijod qilib bir yuqori darajaga chiqqandan keyin ana shu ishlarni qilishni Allohning yo'liga o'ziga bir farz deb, ham qarz deb biladi. Shuning uchun bu ma'noda mana hozir muhtaram prezidentimiz kitob o'qish kerakligi to'g'risida, intellektual salohiyatimizni ko'tarishimiz to'g'risida, vatanimizni chetdan kelib hech kim ko'tarib bermaydi, o'zimiz ko'tarishimiz kerak. O'zimiz hamma tomonlama mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerakligini to'g'risida o'qituryapti. Demak, biz birinchi navbatda san'atkorlar ilgari ham ustozlarimiz aytishlar, kitob o'qishimiz kerak, intellektual salohiyatimiz baland bo'lish kerak, vatanparvar bo'lishimiz kerak. Biz bo'layotgan voqealarga o'zimizni munosabatimizni bildirishimiz kerak. Qo'limizdan kelgancha ma'naviyatimizni, ma'rifatimizni ko'tarishda, madaniyatimizni ko'tarishda o'zimizni, mehnatimizni, bilimimizni ayamasligimiz kerak. Muhtaram prezidentimiz juda bir kerakli gapni gapirdilar. O'sha 3-avgustda ijodkor ziyoli ijodkorlar bilan uchrashgandi. Unvon olaman deganlar chekka qishloqlarga borib ashula aytsin dedilar. Bu aktyorlarga ham taalluqli. Mana shu mavzuga o'zi kelmoqchi edim. Uzr gapchisi bo'ldim. Mana siz 52 yoshda O'zbekiston xalq artisti unvonini qo'lga kiritdim dedingiz. Bu qaysidir ma'noda 25 yildan ortiq ijodiy faoliyatingizni taqdirlanishi deb baholasak bo'ladi. Lekin oxirgi paytlarda bilmadim buni qanaqa ma'noda gapirish kerak, yoshlar orasida, yosh san'atkorlar orasida xizmat ko'rsatgan artistlar, umuman unvonlarni olish juda ham oson bo'lib ketib qolgandi, tez bo'lib ketib qolgandi. Mana shunga munosabat siz qanday ko'rasiz? Endi men hozir bu savolingizda bir haqiqat nimaga tayinlab aytayotganingizni bilmayapman, lekin hozir rosa unvon olishga pishgan kino aktyorlarimiz bor, aktrisalarimiz bor, teatrda ham, kinoda ham. Masalan, men Dilnoza Kubayevani ijodini juda hurmat qilaman. Super zvezda deyman-da. Manman degan san'atkorlar agar stadionga kirib borsa, qiyqiriqlar bo'lishi mumkin, hayqiriqlar, qarsaklar. Lekin Dilnoza Kubayeva kirib borsa o'sha stadionga, odamlar o'zini tashlab yuboradigan darajada hayqiradi. U xalqni, millatni sevimlisiga aylangan. Unga odam haqiqiy singlim deb, haqiqiy qizim deb qaraysiz. Haqiqiy do'stim deb qaraysiz, dugonam deb qaraysiz.
xuddi shunaqa Ulug'bek Qodirov to'g'risida shu gapni gapirsa bo'ladi, qolaversa Adiz Rajabov to'g'risida shu gaplarni gapirsa bo'ladi. Bobur Yo'ldoshi. Ayniqsa ustozoda san'atkor Bobur Yo'ldoshlarni juda ham tahsinga sazovor ko'rib o'rganasiz. İcrasını kurup bahraman bulasınız. O sizge bir vazife koyasınız. Ama şimdi icatkarlarımız var. Şimdi kuşçuluk diyeyim. Şuna kadar sanatkarlarımız var. Umumun hazır ki siyaset bu içi eğer karar edilen bulsak şimdi avazı bulmasa. Bunu bir sanatkar sıfatı da maneviyatı bulmasa. Endi kur-kuroni unvon olishlar bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Chunki bir narsani bu hukumatni mukofotida, hukumatni oliy mukofoti. Bu bozordagi kartochka emas unvon. Hamma olish kerak, hamma yeyish kerak. Yo'q. Bu hukumatni oliy mukofotiga munosib bo'lish kerak. Agar sal munosib bo'lmasdan qolgan bo'lsa, o'zini yig'ishtirib olib, munosib bo'lishga harakat qilish kerak. Ben hiç korkmazdan, kim ne mesele desin, internetler ya ağzını kuşu yetmeye gelen ne mesele desin. Birinci nöbette vatan duygusu buluş gerek, sanatkarda. İcat ahli de vatan duygusu bulmasa, o icat görenmez, adam olmaz. O vatanını sevmese, vatanı için kaygırmasa, iki de adaşken yaşlı tuğlu yolu salışken hareket kılmasa, manevi yürüyüşlerde tomirini çıkarıp, ko'zidan yosh çıkarıp, vatan hakkında şiir, monolog o'qib bermasa, orqasidan 10 ta uyushmagan yoshni yoki bo'lmasam, dovdirab yurgan, nima qilishni bilmayotgan fuqaroni ergashtira olmasa, buni san'atkor degan oliy nom. Hozir san'atkor degan gap navbatchi gapga aylanib qoldi. Ikkita ovozi yo'q, fonogramma aytadigan xonanda ham hofiz qalaysiz, hofiz yaxshimisiz deb qoladi. Hayran qolaman. Buni hofiz degan gapni ma'nosini tushunsharmikin? Hofiz degani bu Qur'oni Karimni yoddan bilgan, Navoiy hazratlarini, Fuzuliy hazratlarini minglab baytlarini yoddan bilgan, uni tahlil qila olgan, ovozi bor, butun bir kitobatlarni o'zida jamuljam qilgan, ilmlarni jamuljam qilgan o'zida Navoiy hazratlarini, Fuzuliy hazratlarini yo jomini Bakın olsam Bobur Mashraf Hazretlerine baytlarını koşup kılıp acetkende avuç pardalarda çıkkende ara şu şiirlerini manasını, muhiyyatını düşünüp közler tık tıp yaş çıkarken adamlar hafız değildi. Kuvvayı hafıza degen gaplar var. O senin için bu gaplar hazır ustaz degen gaplar. Abi sanatkarlar deyip yapmışlardı. Adam korkadı bu gaplarda yapmış ki. 55 kikir gelmişsem biz sanatkarlar deyip yapışken hakkım var mı yok mu diye hala mı öyleyim? Çünkü sanatkar degen gap bu cüde katta gap. O insan mükemmel insan, o kamil insan. O hayatta hem, sahnede hem, özden bir yakşı enerjiye çıkaradigan, özden nur çıkaradigan, cemiyette yaşarken kalbini tüp tüpüdeki cevapsız savallarda cevap kadar yürgen, kalbinde karayonu bağlı, yok ki bunu sen kalbinde kemiklülüğü bağlı adamları, kalbinde merhem kuradigen adamlarını sanatkar, şair, yazıcı degen katta namlına atese buladı. Bunun için unvan hem gerekmez, bunun için başka narsa hem gerekmez. Sanatkar degen unvanı özü cüde katta geldi. Şairsiz degen, siz yazıcısız degen gapı özü katta. Hazır kağız ispat kılıp, şairmen degen hem kopayıp gitti, yazıcıman degen hem kopayıp gitti. O zaman hala institütte mi kalejde okuyduyum, bana bu piyesamın ne kadar kabul kılmasınlardı, partalda yazdı degen hem kopayıp gitti. Sen o zaman o piyesa, hala piyesanı düşünesen mi yok mu? Sen hala o piyesayını havaskarla Tugere'ye abarsan kabul kıladı mı yok mu? Burada milli tiyatrı bakıyordu, yok mukimi tiyatrı bakıyordu, yok opera ve balet tiyatrı kabaladı. Ben piyesemi koyarsam, boğarsam üstüne yazamam dedim. O sanatkar mı, o yazıcı mı, o ihvalar mı, o psikopatın ne mi olsa. Şunun için bu derslerde, muhterem prezidentimiz aktarırdı, kitap okusak, ilmimiz cahide bulsa, anamından ki kim sanatkar, kim yazıcı, kim dramatik diyen yapılarını tahrik olsaydı olaydı böyle.
Xalq orasida mana shunaqa har xil gap so'zlar yuradi-da. Masalan, kimdir o'sha yoshlardan deylu, unvonlar oladigan bo'lsa, xizmat ko'rsatgan artistlar, boshqa-boshqa turli xil unvonlarni qo'lga kiritadigan bo'lsa, bu unvonni sotib olgan degan bir tushuncha bo'ladi-da. Aslida ham mana shu unvonlarni sotib olish mumkinmi? Yo'q. Unvonlarni sotib olib bo'lmaydi. Unvonlarni adashmoq olib bo'lmaydi. Unvonlarga munosiblarni hukumat taqdirlaydi. Munosib insonlarni hukumat taqdirlar ekan, biz bu dunyodan ibrat qidirib yashashimiz kerak-da. Biz hukumatdan ham fikr qidiraversak, boshqa joydan ham fikr qidiraversak, mana masalan, hozir davr talabi bilan internetga kiramiz, bir-bir YouTube ko'ramiz, boshqa sahifalarni ko'ramiz. Kimdir bir paytlar vatan xoini bo'lgan. Uni deb nechta-nechta odamlar portlashlarda halok bo'ldi. Mana mustaqillikka erishganimizdan beri. Yoki bo'lmasam, uni deb qancha-qancha odamlarni yostiq qurdi, ota-onasi uyiga qaytib kelmadi, bolalardan ajraldi. Lekin bugun bayrog'ini baland ko'tarib, nohaqlik to'g'risida, haqiqat to'g'risida, men nohaq qamalganman, nohaq falon bo'lganman degan ayyuhannoslarni sosa, bu yerdan bilib-bilmasdan turib kimlardir uni qo'llab-quvvatlab tashlayapti, boshqa qilyapti, ko'tar-ko'tar qilishga harakat qilyapti. Lekin haqiqat bor-ku, sut qora deb bo'ladimi? Amin. Haqiqat bor-ku. Shuning uchun ham ijod ahlida ham sotib olish mumkin ekan, yo'q, unaqa gaplar to'xtadi. Unaqa gaplarga chek qo'ying. Kimlardir, kimlaridir bir davrida qanaqadir yutuqlarga erishgandi, kimlaridir yordami bilan. Lekin hammasi fosh bo'lib joy-joyga tushyapti-ku. Haqiqat, adolat qaror topyapti-ku. Shuning uchun men o'ylaymanki, endi bundan keyin unaqangi gap-so'z bo'lish kerak emas. O'zi aslida rivojlangan mamlakatlarda Gollivudda aktyorlarda hech qanaqa unvon yo'q. Ko'p mamlakatlar aktyor deydi. Ana shu o'zi katta unvon. Endi buni unvonlarni yaxshi tomoni bor. Yaxshi tomoni borki, mana shu xizmat qilsang, teatr san'atini ko'tarishganmi, rassomchiligimi yoki bo'lmasam she'riyatimi, adabiyotimi, teatr kino san'atini ko'tarishganmi, o'zingni hissangni qo'shsang, hukumat tomonidan rag'batlantirib, imkoniyatlar, imtiyozlar beriladi. Bu degani endi bundan keyin maza qilib uyingda yotgin degani emas. Sen endi bundan keyin yana ko'proq ishlashing kerak. Yana mana shu vatanga sadoqatingni, xalqqa mehringni, san'atga bo'lgan o'zingni bir machitga, bir pirxonangga yana ham sadoqatingni ko'rsatishing kerak bo'ladi. Insonlik shundan iborat emasmi? O'shaning uchun men o'ylaymanki, u uzoq yurib gaplar, bo'lar bo'lmas tuhmatlarni qilish kerak emas. Men hamma vaqt bitta konstitutsiyam bor, aytamanki, agar bizga e'tibor berishmayotgan bo'lsa, bizga kam qarsakchilanayotgan bo'lsa, yoki bizni boshqa joylarda, boshqa tashkilotlarda bilishmayotgan bo'lsa, demak biz ijoddan to'xtaganmiz. Demak biz o'zimiz haqida fikrimiz baland. Demak biz o'zimiz haqimizda fikrimiz baland. Men falonchi-falonchiyman deb qoldim. Biz kamtar bo'lib, xoksor bo'lib, biz ezgulikka xizmat qilaversak, o'zi xalq ham ko'taraveradi. O'zing to'g'ringda balandparvoz gaplarni gapirish kerak emas. Ayrim ustozlardan falonchi-falonchi bilan birga ishlagan ekansiz desa, ha, birinchi rolimni o'ynaganimda menga mana bunday deganlar, ikkinchi rolimni o'ynaganimda sen betakrorsan deganlar deb u ustoz, marhum ustoz haqida gapirishi o'rniga o'zlarini maqtashadi. Men hayron qolaman. Yo'q. Biz o'zimiz haqimizda gapirishimiz kerak emas. Bizga baho beradigan xolis xalqimiz bor. O'qimishli, bilimli, ilmli, yuragi toza xalqimiz bor. Biz ijodimizga ular baho berishadi. Yana bir narsani aytaman, ko'p gapirib yorgan bo'lsam uzr. Birorta tashkilotda agar 10 ta farrosh bo'lsa, shu 10 ta farroshdan ikkitasi
rahbarın kuzu çüşmeyirken cahilerde kolunu tazalaydı. Anaşının büyüdü, bereket buladı. Anaşının tüyleriyem zor oldu. Anaşının balası kamil insan buladı. Cüde okumuşlu insan buladı. Ne demek? Çünkü o farraş rahbarın kuzu çüşmeyirken cahilerde kolunu tıkıp Çinli'den özünü kesmini kıldı. Ve faiz barakatını Huda bildi. Bizim şuna, aksiyor bulamız mı, şahtiyor bulamız mı, injiner bulamız mı? Ana şu farraştan bana iş kılıyatkenimiz yok biz. Özümüzü kasıplarımız bu için, şu kasıplarımızı sadakat bulan kılıçka hareket kılıyatımız. Yine bir narsa var. Sanatkarı en yamanıyan, düşmanı giyen yamanlık kımayan. Ayrıca ki, ilahim sen tövbe gün küldüydü, otasını öldürgen diye. Sen tövbe gün töyünde varıp, hızmat kılıp, pülüğünü akıtaydı. Özünün manfaatını öyle bozuyan düşmanı giyen yakışılıklı ravak olan. Sanatkar diye bir uluk kasb yok. Fakat sanatkar böyle olsa. Bu cüde uluk kasb. Ve sanatkarı kasbı, köçeni mehir bilen tozalayarken farbaştan, yok ki bu mesela bir ipadronda Çin dilden bravo yükünü köçeye alıp çıkıp verirken araba kaçtan bana iş kılıyarken yok. O özünün kasbını kılıyaptı. O özünün kasbını kılıyaptı. Hammasi ham o'z joyida oynasini boqadi va o'sha vataniga tug'ilib o'sgan joyiga, tug'ilib o'sgan qishlog'iga yo shahri azmiga hurmat bilan, sharaf bilan men mana shu yerda farzandimman deb faxrlanib qarasagina u haqiqiy inson bo'ladi. Unvon haqida gap ketarkan yuqoridagi bir fikringizga qo'shimcha bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Unvonni olgandan keyin unga o'ziga yarasha bir imtiyozlar beriladi dedingiz. Mana shu haqida o'zim qiziqardim deb. Qanaqa imtiyozlar berilishi mumkin unvon olgandan keyin? Unvon olgandan keyin xizmat ko'rsatgan artist olasizmi yoki bo'lmasa xalq artisti unvoniga ega bo'ladimi? O'sha san'atkorga o'sha xizmat ko'rsatgan artistga ikkita minimal maosh qo'shib beriladi. Halk artistiye 3'te minimal maaş koşul verilir. Yine mesela o şey ikinci stasyoner dediğimiz hükümetli bir karaştığı balinsesi de kasalhanası da davalanış, şifahanası da davalanış mümkün. Misal için vilayetteki usta sanatkarlarımızdan bir emalar gelip şu yerde bir yılda iki madde bir pul davolanışga hakkı var. Xullas, bizim vatanımız şunaqangi bir mehrli, muhabbatli, muruvvatli, şefkatli ki şu vatanga ozgina xizmat qilsangiz, o'zingiz sohangizga ozgina xizmat qilsangiz juda katta mukofotlarni beradi, katta imkoniyatlarni beradi. Albatta bu juda ham sharafli, quvonarli va albatta buni tagida Xudoga shukr qilib, mana shu vatanga, Xudoga shukr qilib, mana shu yerda tug'ilganingiz uchun yana o'sha sohangizga ko'proq foyda istagichga harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Bundan bir necha yillar ilgari sizni prodyuserligingizda Muhabbatim san filmi suratga olingandi. Mana oradan ancha yil o'tdi, o'shandan keyin birorta bir filmga prodyuserlik homiylik qilganingizni bilmaymiz. Bu film nima omadli chiqmadimi, unaqa pulni oqlamadi? Yo'q, bu filmni hozir ham qo'yishadi. Telekanallar orqali Andrey Bakov Abdulvahobov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Milliy akademik drama teatrining mashhur aktyori, ustoz san'atkor telefon qildi. Mirzaxon kinomizni qo'yyapti dedi. Men ko'zimda yosh bilan ko'raman. O'sha paytda ham hali kinolar juda ko'paymagan paytda Muhabbatim san 2 oy o'sha hozirgi Alisher Navoiy nomli kinoteatrimizning katta zalida 2 oy ketgan. 2 oy qishda dekabr, yanvar oyida qo'yilishi bu juda katta gap edi. Qolaversa yana 2005-yilda o'sha Alisher Navoiy kinoteatrida bosh kinoteatrimizni, kinosaroyimizni yana bir oy ketgan, viloyatlarda ketgan. Xalq juda ham qiziqish bilan tomosha qilgan. Bu o'sha bo'lib o'tgan voqealarga asoslanib yoshlarning hayotiga bag'ishlangan kino edi.
Ve bunu bu kino muvaffaqiyatli bo'ldi desam, bu kinoda juda ham mashhur aktyorlar, Abdurahim Abdullaxonov, Tohir Saidov, Bobur Yo'ldoshev, Fotima Rejimetova, juda ham ko'p Xorazm teatrining mashhur aktyorlari orasida Ustog'anov, Xudo rahmat qilsin, Odamlar Bobojonovlar, O'zbekiston xalq artisti Mehri Bekjonovlar, Dilora Beganberdiyevalar, juda ham katta bir aktyorlarni bir yulduzlarimizni yig'ishga harakat qilganmiz. Uni juda kinoning muammolari katta, juda ham qiyin. Men bir shu ish qildim, boshqa qilmayman deb ham tavba qilganman. Chunki bu jarayon juda ham qiyin kechadi. Menga aytishga qiyin kechadi. Kerak bo'lsa, bu kinoni iqtidorli rejissyorimiz, ustoz san'atkorimiz, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Ahad Farmonov olganlar, u kishi ish bilan Toshkentga ketib qolganlarda o'zim ham rejissyor sifatida ishtirok etganman. Xullas, jo'ra hamdan bo'lganman, hamma ish qilib ko'rganman bu kinoda, aktyor ham bo'lib ishlaganman. Biz buni bir yaxshilik uchun, shu Xorazmni yoshlarni, O'zbekistonni yoshlarni hayotini aks ettiradigan bir kino sifatida qilishga harakat qilganmiz. Hozirgacha qiziqish bilan ko'rishadi. Mana hozir 14 yil bo'ldi shu kinoni ekran yuzini ko'rmaganim. Endi teatrda ishlarim ko'p, o'zimni suratga tushish jarayonlarim bo'lgani uchun qarasam, tinchgina kinoda suratga tushgan yaxshi ekan, chunki u ishlar alohida kasb ekanligini sezdim. Mana shu Muhabbatimsan filmida bir sahnasi bor edi. O'sha yo'llardagi mashinani avtobusda boshqarayotgan paytda hushtakchani ketadigan epizodingiz. Ana shu epizod ko'pchilikni yodida qolganda, ko'pchilik tomoshabinlarni e'tiborini qozongan hushtakchalishingiz. Bu hushtakchalishga avvaldan bir tayyorgarlik ko'rganmisiz yoki oldindan o'zi bilarmidingiz? Men o'zi maktabda o'qigan 5 yoshligimda dutor chalib ashula aytardim. Endi men ko'p gapirganman ilgari ham. Dadam rahmatli Muhammadxon Hofiz o'z davrini mashhur hofiz bo'lgan, bobom Azizxon Hofiz, amakim Salmonjon Hofizlar o'z davrini mashhur hofizlar bo'lishgan. Men 5 yoshligimdan dutor chalib ashula aytardimki, maktabga borganimdan keyin rubobga bordim, ishqilib rubobni o'qib yurgan paytimda duxova orkestrida bariton chaldim, trombon chaldim, ishqilib akordeon, bayan, hamma narsani chalishga harakat qilardim. Bittasini chalgandan keyin ikkinchisini chalib ketsa bo'laveradi degan xayol bilan chalib ketaverardim. Changam chalardim, g'ijjagan mashq qilardim, na chalishga harakat qilardim. Oxiri 8-nchi sinfimda sunnaychi bo'laman deb Vova degan qishlog'imiz bor, Chust shahridan 18 km o'sha yerga borib ustoz Jo'ra tog'idan surna olib kelib, surna chalishga harakat qilganman. Va shu Muhabbatimsan badiiy filmini ustoz san'atkorimiz Toshkent davlat san'at va madaniyat institutini professori Ulug'bek Zufarov, xudo rahmat qilsin, shu kishini kino studiyalari, radiolari bor edi. Shu kishi bilan o'sha kishining badiiy rahbarliklarida kinoni boshladikda hali kino pyesasi yozilmagani, lekin kino ssenariysi yozilmagani, lekin Xorazmdan mani moshinamda kelib turuvdik. Ulug'bek aka rahmatiga aytdilarki, Mirza, endi san haligi dallaboshlik Toshkentda Shuhrat Xo'jani o'ynaysanmi dedi. Hali ssenariy yozilgani yo'q. Dedim, ha dedim, mana shuni o'ynayman dedim. Abdurahim akam dedim, 1000 gektar yeri bor. Xorazmlik fermer xo'jalikni boshlig'ini o'ylaydi. Desam, endi shofyorlarni o'zini bir qilig'i bo'ladi Mirza. Yo bir xirgoy qilib ketadi, yo bir gapirib ketadi. Sen ham birorta qiliq topishing kerak o'zingga hozirdan dedilar. Men qanaqa qiliq topaman? Sen bilmayman, ashula aytish nima deb, ashulani aytishimizni hamma biladi, Muskan teatrida ishlaganiga ashula aytiladi. Endi keyin hushtakchalaymi dedi. Abdulahat akamni, O'zbekiston xalq artisti mashhur nayachimiz Abdulahat akamni naylarni eshitib yig'lab o'tirardim, keyin u kishiga o'xshab chalishga harakat qilardim. Nima chalasan dedim. Men aytdim, bilmasam hushtakni birorta kuy chalaymi desam.
Ben yakala şu tamamlığını cüde yakışık olamandı. Şunu çalarsam mı dediler. Mertim can canım dedim. Canım bile dedim. Ki çalabildim o kişiyi. Vay dediler. Aranjirof kekıldır şu tamamlığını çalayım dediler. Şimdi birinci aranjirof kekini Zokrat'a bağlı kıyandı. Kim yere az yine ne oldu da vakti kendine kino çıkınca Akram İbadullayev kino ile bağlanıp durup aranjirofka kıyıp geldiler. Şu bile ben ki stüdyoda bağırıp çaldım. Kupçilik neyim bu, ne bu degen yaprak etti. Mertim yok ki kup kursatırlar diye çağla verdim. Şu bile şu bile istakalarlı buldu. Kim şuna gap koştuk ki zamandan uzun dada siz ne şafiyorunuz, ne için bu işi istiyordu dedi. Kim var demek ki? Oğlum ne için bu gönlünde akıyakayın sindirardım dedi. Şimdi ben böyle icadi, badi yeçimi topuldu da şey şafiyorum. Ben şimdi kop kursatuvlarda çelberi yemen biz bizden kursu için hem ekskriziyeli varmıştı. Çelberi var ismi oldu. Gelmem için kumaz. Bayılıp alış gerek, yani o derecedeki icra buldu. Mırza diyor ki, biz haberimiz var, evvelleri toy hizmetleri giyip çıkansız. Lakin keyinçelik toy hizmetlerini yaştırıp koyuyorsunuz. Bunun bir sebep ne bu? Yaşlıkımızda, tabi talebelik payetimizde, aynısı maktab dokun yürgen payetimizde, 6. 8. sınıflıkımda Vakkoson degan sinfdoshim, o'rtog'im bor. Shu kishi doirachalarni ishqilib men torchalab oshib aytardim. Cheka-cheka qishloqlarga to'yga borardik. Va talabalik paytimizda Toshkent davlat teatr va rassomchilik institutida o'qib yurgan paytimizda ham. Endi o'sha paytda juda qiyin ekanda, ayrim odamlar hozir ham SSR payti bundan oldi deb qoladi-yu, lekin judayam qiyin bo'lgan ekan talabalarga. Va albatta borishga to'g'ri kelardi. Endi armiya safini bitirib teatrga kelganimizdan keyin ham borardim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdushoir Salimov bilan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist mehmonlari Salimovlar judayam popülerini, tuyları, kubularını bana ikinci aşkına çıkıp o geçerdi. Ben aynısı hoşlardı yakışa ederdim. Çünkü dedem rahmetli, babam şaşmakam erken için ancak bir adamla bilmeyken makam yürürlerini bilerdim. Ve o şaşırlarını açıkça hareket kılardım. Uzun yarışa. Lekin bu bilen Murar Mert'e spektakliye hıyanat kıma gelmez. Massovkada çıksa gel, onlavi sahnelerde çıksa gel, spektaklimizi oynardık. Hiç kaçan tuğ gidip sahneye satıp git gelmez. Ama yani bunu uyarmasına ait ama hala bilirdim bunu. Hatta ki Bahadır Yoldaşov Nadire Begim'i sahneleştirgendi. Benim ustaz sanatkar Hamid Tokdayev'den ki ikinci bölüm Madal Han'ı oynadığımı. Lakin asasen repetisyon cevabını ommaviy sahnalarga chiqardik. Ana shu Bahodir akada repetitsiyalari uchun Jizzaxdan 200 so'm o'sha paytda katta pul edi, 200 so'm olib kelish kerak bo'lsa ham, men repetitsiyani tanlardim. Chunki menda repetitsiya jarayoni ommaviy sahnaga chiqsam ham qiziq edi. Endi taqdir taqozosi bilan 2002 yili Ahad Parmonov boshchiligida Bobo Rahim Mashrab haqidagi na malakman, na farishta deb nomlangan
Mashrab bobomiz to'g'risida spektakl qo'yildi. Men Mashrabni ijro etishga harakat qildim. Endi Mashrab spektaklining premyerasi bo'ldi. Premyeradan keyin azgina o'tirish qildik, juda ham yaxshi bo'ldi. Mutaxassislar, teatrshunoslar, adabiyotshunoslar, olimlar juda katta baho berishdi, chunki Mashrab Namanganda yana bir ikkita teatrlarda qo'yilgandi-yu, Muqimiy nomidagi musiqali teatrlar hali qo'yilmagan. Va juda katta baho berishdi. Shunda banketdan keyin adabiyotshunos olim butun O'zbekistondagi teatrlarning ma'naviy otasi desak bo'ladi, Shuhrat Rizayev kuzatib qo'yayotgandim. O'sha kungacha ham to'yga borardim. Asosan ertalab boshlardi ashlar etardim. Shuhrat akam eshikdan chiqayotganda mani qo'ltiqlab olib, Mirzaxon dedilar. Juda tovlab, sekin gapiradilar. Labda Shuhrat akasan. Endi bugun 500 ta tomoshabin qaysidir ma'noda sizni Mashrab deb qabul qilib qoldi. Siz ham jon jahdingiz bilan ana shu ro'lni ijro etishga harakat qildingiz. Tomoshabinni fikrida Mashrab shunaqa ekanda degan xayolga bordi. Endi ertalab mana shu tomoshabin oshga borsa 100 ming so'm uchun xirillab oshda ashlatib o'tirsangiz, tomoshabinni cha hafsalasi pul bo'ladi-da. Bu bolaga pul bersa hamma ish qilaveradi ekan deyoradi. Deganlardan keyin menga juda Shuhrat akam yumshoq gapiradilar, yurak-yuragingizdan o'tkazib yuboradi-da. Ta'sir qilib ketdi-da. Shu bilan keyin men shu ishlarni to'xtatdim. Buni Xudo boshqa joydan baribir bola chaqangiz deb o'zingizni rizqingizni berar ekan. Xudoga shukr, kinolarimiz ko'paydi. Yana bir boshqa tadbirlar degandek, shundan keyin to'yga borishlarni yig'ishtirdim. Endi bir xil gap qo'ymagan joyda xirgoy qilib berishim mumkin, tanish bilish o'rtoqlarida qarindosh bo'lardi, lekin ataylab to'yga masalan san'atkor bo'lib va boshqa bo'lib borishni yig'ishtirganman. Lekin bu otakasb bir xilda o'ylarimdan qolaman. Dadam, bobom, amakilarim shu ishni qilgan. Men yig'ishtirib qo'yib noto'g'ri ish qilmayapmanmikin, ularning ruhiga ta'sir qilmasmikin yo deb o'ylayman, lekin san'atda ishlayapman-ku. Spektaklda chiqib ariya duetlar aytaman-ku. Demak, bu mamlakatga kirmas deb yana o'zimni ovuntiraman. Bugungi kundagi yosh san'atkorlar desak balki noto'g'ri bo'lmas, o'sha yosh ijodkorlar deb olaylik. Yosh ijodkorlarning xatti-harakatlaridan qaysi birlariga sizga ko'proq g'ashingiz keladi? Bitta narsani aytaydi, Murtohirjon, agar endi yoshimiz katta bo'lib ko'p gapiryapmiz, o'zimni bir kontrol qilib qolaman-da. Bilgari yoshligimda shu odam juda ko'p gapirar ekan deb o'ylardim, men o'zim ham shunaqa bo'layapman. Bir savolga aylantirib, uzoqdan kelib javob beraman. Ayrim ustoz san'atkorlarimiz bor, yoshlarimizni talantini, yoshlarimizni iqtidorini, ularni go'zalligini hazm qilisholmaydi. Men shundan ozgina afsusda bo'laman. Masalan, bizni teatrimizda shunaqa aktyorlar bor. Men agar ular bilan sahnaga chiqadigan bo'lsam, 2 kun, 3 kun tayyorgarlik qilib keyin chiqaman. Nimaga? Chunki ular juda ham iqtidorlidir. Masalan, Umid Shodmonov, Azizxon Latipov, Habibulla Ortiqov, Ma'rifat Ortiqov, Dilorom Abdualimova, Zulfiya Umirova, xo'p, Inobat Umirova, yana ko'p yoshlarimiz bor. Rasulxon Qodirxonov, Bahrom Boltayev, Ravshan Dadajonov, Ravshan Ibragimov. Bular birinchidan go'zal yigit-qizlar, ikkinchidan ovozli, uchinchidan mahoratli. Ular bilan bitta spektaklda o'ynaydigan bo'lsangiz, tayyorgarlik ko'rib chiqmasangiz, sizni asfalt qilib bosib o'tib qolishadi. Men bular bilan faxrlanaman va yaxshi ko'rishimni qoyil qolganimni o'zlariga aytaman.
to'g'ri tushuninglar, taltayib ketib qolmanglar, juda ham yaxshi o'ylayapsizlar. Nargiza Shahobova, Feruza Mustafoyeva, Nurbek Mamatov, Mashhurbek Rayimjonov mana 2 yildan beri bizda ishlayapti. Bu yoshlarni talantidan juda ham bahra olasiz. Bular odobi ham joyida. Chunki bular professionaldir. Professional odamning aqli bo'ladi, bilimi bo'ladi, katta kichigi farqiga boradi. Endi guruchchi ichida kurmay bo'lganda sal mundoroqlari ham bo'ladi, o'zi to'g'risida fikri balandlari bo'ladi. Nima deysiz? Men zo'rman dedi, kichkimni pisand qilmaydiganlari bo'ladi. Bir kuni ustoz san'atkorimiz bu aktyorlik maktabini bugungi kundagi akademik desak bo'ladi. Aktyorlar akademik desak bo'ladi. O'zbekiston xalq arasida Erkin Komilovga savol berdim. Erkin aka dedim, shu sizni davringizda ham dedim, kursdoshlaringiz, atrofingizdagilar hammasi talantli bo'lganmi dedim. Men nazarimda shunaqa o'xshaydi, hammasi talantli bo'ldi. Qayda, kursimizda nechta talantsizlar yo'g'on bo'lib ketdi-yu, familiyasi ham chiqmay ketdi. Demak, hamma davri o'zini iqtidorligi, o'zini iqtidorsizi bo'ladi-da. Biz har deb ularni olishimiz kerak emas. Ilgariklar mana bunday edi, hozirgilar mana bunday yo'q. Hozirgilar ham, hozirgilar. Mana bugun qarang. Men balkim noto'g'ri gapirayotgandirman. Bugun nima deb o'ylaysiz? Olim Xo'jayev, Shukur Burxonov, Abror Hidoyatov yoki bo'lmasa Amin Turdiyev yoki bo'lmasa Mirshohid Muroqilovlarning o'rniga xuddi o'rniga o'rin kelgandek ulug' ustozlarimiz ishlayapti. Bugun Milliy akademik drama teatrida Yoqub Ahmedov, Yodgor Sa'diyev, Erkin Komilov, Farhod Abdullayev, Tohir Saidov, Behzod Muhammadkarimov, Abdurahim Abdulohov, Fatxulla Masudov, Zuhra Ashurovalarni ishlayotganini ko'rib, xuddi u davrda ular bo'lsa, bu davrda bular mana shu teatr mahoratini ushlab turdi. Yoki bo'lmasa bizda bugun Naima xonim Po'latova, Maryam xonim Ixtiyorova, Hamid To'xtayev, Turg'un Beknazar, Boyl Qormizayev, Mehmonali Salimov misol uchun, Mehri Bejonovalar, bularni Odina Narzullayevalar, Gulchehra Nosirovalar, bular ham o'z davridagi ustozlarni o'sha o'rnini to'ldirib teatr san'atimizni, musiqali teatr san'atini ushlab turdi. Demak, biz aytmoqchimanki, bitta ikkita san'atga dog' tushirayotgan, san'atkor degan nomga munosib emas-u, men san'atkorman deb yaltiroq kiyimlarni kiyib olganlar bilan biz yaxshi yoshlarimizni chetlab o'tishimiz kerak. Yaxshilar juda ko'p. Bir xilda bir kimdan yomonlik ko'rsang, butun dunyoda yomonlar yashayotganda kayfiyatda bo'lasan, shunaqa deb o'ylab qolasan. Yo'q. Biz ko'zimizni yaxshilab ochishimiz kerak. Biz hayotda ibrat qidirib yashashimiz kerak edi. Haligi shoirning so'zi bor, illat qidirganga illat bu dunyo, ibrat qidirganga ibrat bu dunyo. Bunday qarasangiz, yaxshilar juda ko'p. Mana biz bilamizki, siz internet olamiga befarq emassiz va internetdan qaysir ma'noda birinchilar qatorida unumli foydalanganlar qatoriga kirasiz. Ya'ni o'zbek kinosi aktyorlari ichida birinchilar qatorida o'zini rasmiy saytini ochgan aktyorlardan biri hisoblanasiz. Lekin so'nggi paytlarda qanaqadir internetdan sovgandekroq tuyulyapsiz-da menga. Chunki rasmiy saytsiz ham hozir ish faoliyatini to'xtatgan, ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik faol bo'lsa, siz yo'qsiz. Nima bo'ldi? Avvalambor o'sha hali aktyorlarimizni shaxsiy sayti yo'q paytda mana o'zingizning yordamingiz bilan men o'sha mirzabek.uzmi degan .com degan saytni ochib, u yerga ma'lumotlar joylashtirgan edim. Juda ham xursand bo'lgandim. Birinchi marta Tojikistondan, Qozog'istondan,
Xitoy Xalq Respublikasida mana bu turkiylar yashaydigan, uyg'urlar yashaydigan Urumchi, Qashqarlardan, Qirg'izistondan, umuman ko'p joydan Kavkazdagi turkiy zabon odamlardan menga turkiylardan xabarlar kelib, biz sizni kinoyingizni ko'rdik, yaxshi ko'ramiz yo boshqa bir maslahatlarni berganda juda xursand bo'lib ketganman. Chunki o'zbek kinosini ko'p holatlarda tanqid qilgan paytlar ham bo'ladi-yu. Lekin men aytamanki, har bir tanqid qilish kerak emas, chunki eng saviyasiz kinomizda ham ota-onangga qo'l ko'targin, ustozingni hurmat qilmagin, vataningni sotgin degan g'oya yo'qda. Eng saviyasiz kinoda ham ma'naviyati bor, madaniyati bor. Ya'ni yaxshilikka chorlaydigan jihatlari bordi. Demak, biz o'sha Markaziy Osiyo xalqlarini, turkiy xalqlarini o'zbekona ma'naviyat bilan, mehr muhabbat bilan tarbiyalayapmiz. Va xursand bo'lganki, bizni o'sha chet davlatlarda bilishdi. Bir narsa bo'ldiki, ko'p savollar kela boshladi. Sayt yaxshi ishlab ketdi. Endi men savollarga vaqtli javob bera olmay qoldim. Chunki men juda ham internetga kirib, internet klubiga kirish kerak edi o'sha paytda, telefonlarda internet yo'q edi-yu. Javob berish kerak edi. Bir ikki bordim, bir ikki iltimos qildim. Kim shunga javob yozib tursa, bir men rag'batlantirib turaman deb. Lekin shunaqa bo'ldiki, yaxshi-yaxshi odamlar siz tomoshabinni pisand qilmas ekansiz. Nimaga javob yozmayapsiz bizga deb yozgandan keyin men internetdan chiqib ketdimki, vaqtim bo'lmay qolsa, men to'g'ridan noto'g'ri fikr bo'lib qolsin. Shu hozir ham endi o'zim Google'ga, U-Boot saytlariga kirib turaman, ma'lumotlarni bilib turish kerak. Dunyoda nima bo'lyapti, san'at olamida, adabiyot olamida, siyosatda nima bo'lyapti degan informatsiyalar bilan tanishib turishni o'zimga vazifa deb bilaman. Lekin kimlardir mani o'sha ijodiy faoliyatimga, oilaviy faoliyatimga chizgilar berib, internetlarga qo'yib qo'yibdi. Mirza Azizov deb yozsangiz chiqadi. Kinolarimdan, o'sha birgalikda aytgan bolalar ansamblidan aytgan qo'shiqlarimizdan qo'yib qo'yibdi. Xursand bo'ldim. Rahmat kim shu ishni qilgan bo'lsa ham. Lekin kelajakda bir yaxshi yurg'izadigan, bir yaxshi bir o'zim ham e'tibor beradigan saytni ochmoqchiman. Hozir asosiy vazifamiz teatrimizni bir mukammal saytini ochib, bir butun dunyoga ko'z qilishimiz kerak. Chunki men shuna sohada orqada qolyapman. Men hozir yaxshi bir jurnalist, o'sha internet press nima bilan shug'ullanib, pressa bilan shug'ullanadigan yosh yigit-qizlarni qidiryapman. Bizda o'sha oylik to'lab teatrimiz saytini keng qamrovli qilib yurg'izish to'g'risida. Xulosa niyatlarim bor, yana qaytaman. Albatta, Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha biz ham yordam berishga tayyormiz. Bemalol o'sha kerak vaqtida murojaat qilsangiz, bemalol qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlaymiz. Mirzabek aka, endi dasturimizda mana shunday bir bo'limi bor, muxlislar uchun ajratilgan bo'lim. U yerda muxlislardan bizning ijtimoiy tarmoqlarimizga, ya'ni Instagram, Telegram hamda YouTube tarmoqlarimizga savollar kelib tushgan sizni nomingizga va mana shu savollarga hozir ixtiyor bersak-da, savollarga birin-ketin javob berib o'tsak. Savollar ko'p bo'lganligi bois iloji bo'lsa qisqa va lo'nda javob bilan cheklansak, menimcha vaqtni ham iqtisod qilgan bo'lamiz. Xo'sh, birinchi savol. Baxt deganda nimani tushunasiz? Sizningcha ota-onaning bir-biriga bo'lgan mehri farzandlarga o'rnak bo'ladimi? Albatta, baxt tushunchasi bu juda keng. Men qisqa qilib javob beraman. Bu dunyoda, bu dunyoga kelganimizning o'zi baxt. O'zbekiston deb atalmish jannat makon yurtda tug'ilganimizning o'zi baxt. Albatta, baxtsizlik deb atlas ko'ylagi yo'q, ayol ham baxtsizman deydi. Yoki bo'lmasa bir narsasi yo'q, arzimagan narsasi yo'q, odamlar o'zini baxtsizman deyishi mumkin. Yo'q, biz baxtni chuqur tushunishimiz kerak. Bu baxtni bizga Alloh berdi. Berganda ham jannat makon O'zbekistonda yaratdi. Hamma imkoniyatlar bor. Hozir harakat qilsangiz, men bir narsani aytaman-da,
Şu ben Toshkentga muhimi teatrga ishga kirganimda ota-onam yo'q edilar. Juda ham qiynalganman. Lekin ustozlarimiz ish qutqaradi, ish qutqaradi deyurgan, ishlayurganmiz, ishlayurganmiz. Xudoga shukr, halol mehnat bilan hech qanaqa tirgaksiz ham oyoqqa turib o'sha bir ma'lum bir yutuqlarga erishsang bo'lar ekan. Mana shuni o'zi baxt. Albatta, er bilan xotinni bir-biriga bo'lgan mehri bolalarga ham o'tadi. Chunki ota-bobolarimizdan qolgan maqol bor. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Yana navbatdagi savol. Akmal Nazarov ko'p joylarda sizni tilga oladi. Shu inson sababchi deb. Hozir ham yoshlarga yordam berib turasizmi? Albatta, bu mani vazifam, bu yuragimdagi konstitutsiya. Nafaqat yoshlarga, menga dushmanlik qilgan odamlarga ham men yordam beraman. Menga shu aktyor rollari juda yoqadi. Agar aktyor bo'lmaganlarida kim bo'lardilar deb yozdilar. Men endi san'atkor oilasidanman. Shuning uchun ota-onam ham meni san'atkor bo'lishimni juda xohlaganlar, chunki men eng kenjasi edim. Ota-onamni qarigan paytlarda ko'rgan farzandlari. Endi mana shu o'zi meni uchta opam ham, akam ham juda talantli ashulalar aytishardi juda ham. Ovozlik edi, lekin menga ruxsat bo'lgan shu san'atkor bo'lishimga, menda umidam qilishgan bo'lsa kerak. Ben kolumdan kelgan şeyi kaçan bir sanatta yaxshi iş qilishga harakat etsem, bu demek ota-onamning orzusini amalga oshiryapman deb bilaman. Ve sanatkor bo'lmaganingizda nima bo'lib kim bo'lardingiz desa, bo'lmagan narsa nima bo'lib bo'ldim, sanat xodimi bo'lib va 55 ga to'lib 56 ga qadam qo'ydim. Bir xilda mana hazil bilan javob beraman. Sanatkor bo'lmaganimda kombaynchi bo'lardim. Nimaga desa, hozir demak kombaynchilarga juda ham ehtiyoj katta. 20 ta fermer xo'jaligini boshlig'i meni bug'doyimni qachon o'g'irib berasiz deb orqasidan yugurib yuradi. Kombaynchi bo'lsa, konditsioneri bor, yonida kolalar, fantalar, pivolar qo'yib olib, mazza qilib kombaynni haydaydi. Hamma uni yalinadi. U hozir juda ham obro'li odam. To'yga borsa ham to'rda o'tiradi. Hojiboy Tojiboyev askasiga o'xshaydi. Lekin men san'atga mehr berganman, mana shu yo'ldan boraman deb o'ylayman. Nechta farzandlari bor, nega faqat yomon rollarda ko'p o'ynaydilar? Bu savolni ko'p berishadi. Ikkita farzandim bor, kelinim bor, bitta nabiram bor. Endi yomon rolga kelsak, o'sha internetdagi yana bo'lar bo'lmas gaplar qo'zg'ab keladi. Men aytamanki, o'tgan kunlardan deyman, agar ko'p shuni misol qilaman, boshqa misollarni qilsa ham bo'ladi. O'tgan kunlardan, masalan, Xomitboyni olib tashlasak, uni atrofidagi to'dasini olib tashlasak, Yalmog'iz kampirni olib tashlasak, Xudoyarxon bilan Xudoychi Qo'qon xonligidagi hamma ayollar ham Otabek bilan Kumushga qarshi ularni olib tashlasak, Toshkent begini olib tashlasak, ana o'zbek oyim ham Otabekga sevgisiga qarshi, o'zbek oyimni ham olib tashlasak, hamma salbiy rollarni olib tashlasak-da, Otabek bilan Kumush ijobiy rol qoladi. 2 soat davomida kinodan, spektakldan bir-biriga suv sepib, siz o'shami, men sizni sevaman deb daraxtzorlarga quvdi-quvdi quyursa ko'rasizlarmi? Sen yo'q ko'rmaymiz. Salbiy obrazlar borki, ijobiy obrazni yaxshilarni qadriga yetasiz. Salbiy obraz pyesadagi yoki bo'lmasa ssenariydagi, kinodagi, spektakldagi ijobiy umuman qarama-qarshilikni kuchaytirib beradi va tomoshabinni fikrlashga o'rgatadi. Men endi Xo'ja Ishon avlodlaridanman, lekin Abdubashiramdan kelib chiqdim. Ko'proq shu salbiy obrazlarni berishadi kinochilar. Teatrda ko'p rollarim shu 89 yildan beri faqat yaxshi rollarni o'ynaganman. Lekin kinoda tashqi ko'rinishdan kelib chiqib shunaqangi salbiy obrazlarni berishadi. Men kasbim bo'lgani uchun jon jahdim bilan ijro etishga harakat qilaman qo'limdan kelgancha. Chunki aktyor, professional san'atkor men salbiy obrazni o'ynamayman yoki komediya janrida o'ynamayman, men faqat ijobiy, jiddiy obrazlarni o'ynayman desa kasbiga xiyonat qilgan bo'ladi deb tushuncha beraman. Bularga ham javob shu. Eng katta armonlari bormi? Endi bu dunyoni armonli dunyo deyishadi.
Ben şu en katta armağanım nümayetse buradı. Kimi payda bana kub izip koyarken bir tasviş var ki ben kince, oylada kinceydim. Ben dedemle 65 yaşlarında koyduğum farzlarımla ona kalbiydik ki var geldi. Ben dünyaya giden ben. Şu 8. sınıf günü okuyatkarımda otan rahmetli utup aldılar. 5. kursu bitiriyatkarımda ona utup aldılar. Şu 36 yaşında hizmet kursatken artist oldum. 52 yaşında halk artisti oldum. Umuman uzun bir yarışa bitti sanatkar kança bir yakışıklılık kuruş gereği olsa şularda Xudoga shukr, mehnatimiz orqali, harakatimiz orqali, kimdandir oldinda, kimdandir orqada ko'rib kelyapmiz. Shu ko'p mana ezib qo'yadigan narsa shu. Ota-onam shukrlarimni ko'rmadilar, mani farzandlarimni, nevaralarimni ko'rmadilar deb shu narsa mani ezadi. Bir armon shu bo'lsa kerak. Qolgani qolganiga qo'limni siltab yashayman. Aytayapman ki, menga qancha düşmanlık qilsa, o'sha odamlarga shuncha yaxshilik qilishga harakat qilaman. Çünkü biz hukm chiqaradigan xudo emasmiz. Biz oddiy bandalarimiz. Biz bandalar o'sha Allohning kalomida ham bor, hadislarimizda ham bor. Kechirimli bo'lishimiz kerak. Shoirni so'zi bor, jahonda bir nishona yaxshilik qil, o'zingni ishqini sharmiga bilib qil. Otayın mardır, senen mardır kılık kıl, yamanlık ayrıgenge yakışılık kıl. Bana şunu uzunuzu bir yüreğimizde dastur amal kılasak, hem de işimiz yakışı bulur edilir böyle. Hoş, assalamu aleyküm Mirta Okhriki, savalım Mirza Akege. Birinci saval, sizinle Kırgızistan'da tuğulup, uzken deyip, iştiken ben, şurası mı? Yok, ben Namangan viloyatining Chirchiqda 1963-yil 22 mayda tavallud topganman. Maktabni bitirgandan keyin 1 yildan keyin 18 yoshimda Toshkentga kelib, Toshkentda hozirgi san'at va madaniyat instituti, u paytdagi Toshkent davlat teatr va rassomchilik san'ati institutida musiqalik teatr aktyorlik fakultetini bitirib, shu bilan armiya safida Toshkent shahrida bo'lgan armiya safida xizmat qilganman. Turkiston harbiy okrugini ashulava raqsan ansambli bo'lardi va shu Toshkentda yashab kelyapman 37 yildan beri. Endi u shahrda tug'ilgan deganlarga bir intervyuda aytgan edim. 2010-yil bir ukamizni to'ylarga mehmon bo'lib olganimda kecha soat 11 da urush boshlanib ketganda men o'sha yerda o'lib ketishim mumkin edi, juda ham qaqshatqich urush bo'lgan ekstremistlarni o'sha paytda 4 kun o'sha urushda qolib ketganman. Ikkinchi marta o'sh shahrida 2010-yil 12-iyunda tug'ilganman deb qo'yaman. Avval qutqarib olganlarga o'zim rahmatimni aytganman. O'shanda shunaqa gap ishlatgan edim. Bo'lgan voqea va 46 yoshimda o'sha yerda 47 yoshimda vafot etib ketishim mumkin edi, lekin Xudo bir asragan deb o'ylayman. Allah asrab koyadı diye beraber karayın. İkinci soru. Hint kinolarına avaz bergen misiniz? Yok. Avaz berişte cüdeyem yoru ama uzunca zor bir avaz bergen. Şimdi bir iki kinolarda avaz berişken hareket edemem ne olur? Yok muydu ben geliyorum. Bu avaz beriş alakalı kaç. Çünkü Behzat Muhammed Hoca, Muhammed Karim Filag'a, yani boyar ekan, xol mirza, shularga juda sanjar ekanlar, juda ham havasim keladi, bular professional, o'zining ishini professional deb bilaman. Va uchinchi savol, hozirgi yoshlarga maslahatingiz. Oldindan rahmat, Qirg'izistondan Davronbek. Endi suhbatimiz davomida yoshlarni bugun iqtidorli ekanligini, ular har tomonlama mukammal ijodkorlar ekanligini aytdim. Yoshlarga maslahat emas, bir iltimosim borki, saviyasi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar uni aktyorlik mahoratini yo qo'shiqchilik mahoratini yo
şiiriyatdagi mahoratini kasbiga sodiqligini bildirsa, kasbiga xiyonat qilmasa, bugun hukumatimiz tomonidan, muhtaram prezidentimiz tomonidan yoshlarga, yoshlar ittifoqi tomonidan, tashkilot tomonidan juda katta imkoniyat imtiyozlar beryapti. U bizning davrimizda yo'q edi bunaqa imkoniyat imtiyozlar. Shuning uchun mana shu imkoniyat imtiyozlaridan unumlik foydalari kasbiga sadoqat bilan xizmat qilaversa, albatta bizi yoshlarga o'xshagan yoshlar bo'lmaydi dunyoda. Eng baxtli yoshlar bo'lishadi deb o'ylayman. Assalomu alaykum, Mirto Oxiraki, ijodingizga ulkan parvozlar, rahmat. Mirza Azizovga savolim, nega show biznesda, kinoda ko'rinmay ketdingiz? Birorta sabab bormi? Ijodingizga omad, doim oilangiz baxtiga sog' bo'ling, Istanbuldan. Men kinoda ko'rinyapman, kinoda endi Machqa kinolari ko'rishmayotgan bo'lsa kerak, o'tgan yili o'zida ham 3-4 ta badiiy filmda rol ijro etishga harakat qildim. Bahrom Yoqubovda, yana boshqa rejissyorlarda o'tgan yili o'sha Nodirjon boshchiligida juda katta badiiy film suratga olindi. Temur degan. Mana yaqinda premyerasi bo'ladi. Chet el aktyorlar bilan birgalikda yana boshqa filmlarda kinoda ishtirok etdim. Yapon ijodkorlari mashhur dunyoga mashhur Kurosavani O'zbekiston bilan qo'shma filmida bir yaxshi rolni ijro etishga harakat qildim. Kinolarda o'ynayapman, hatto spektakllarda ham o'ynash niyatim bor. Yangi spektakllar sahnalashtiryapmiz, xudo xohlasa o'tgan yili mana Qo'chqor va Qobil qalamiga mansub Sarvar Yusuf musiqasi bilan men sahnalashtirgan Dildagi dog' spektakli birinchi marta Qirg'izistonning Bishkek shahrida 6-chi Art Ordo xalqaro teatr festivalida birinchi o'rinni olib keldi. Ijod qilishga harakat qilyapmiz, endi ijoddan to'xtab bo'lmaydi, lekin bir yilda kamroq tushishimiz mumkin, bir yil ko'proq tushishimiz mumkin. 2014-yilda 9 ta badiiy filmda kino suratga tushirdim, shundan 3-tasi hukumat kinosi edi. Endi hozir sal kamaygan, yana ko'payadi. Haligi taklif qilishsa borib tushamiz, xudo xohlasa. Yaxshi. Nechta nabiralik bo'lganlar, ayollarni ham chaqirsangiz, suhbat juda ham ajoyib bo'lar debdilar. Rahmat. Men hali aytib o'tdim, Sarvarxon degan nabiram bor. Hozircha bitta, xudo xohlasa nabiralarimiz ko'payadi, inshaalloh. Assalomu alaykum. Meni savolim shundan iboratki, aktyorni birinchi o'ynagan rollari qaysi? Men 1990-yilda Muqimiy teatr sahnasida birinchi rolimni ijro etganman. Kichkinagina epizodik rol Nosir Otaboyev sahnalashtirgan Gul va Navro spektaklida xudochi roli bor edi. Hali qo'lida zang bo'ladi, zangni urib safardan qaytdi sulton deb sahnani u yoqqa yurib ketardim. Sahnani narigi chekkasiga borib, safardan qaytdi Bahrom deb sahnani narigi chekkasiga o'tib ketardim. Keyin kelur sulton deb yana bitta gapim bor edi. Yana bitta qilich tushadigan joyda bitta gapim bor edi. Juda ham qaltirab o'ynaganman, juda ham Boyer akam Xolmirzayev mani ommaviy sahnalarga olib chiqardilar. Qo'rqardim. O'sha teatralni institutni 5 baholarga bitirgan bo'lsam ham vokalda yaxshi o'qiganim, ovozim baquvvat basmariton, bo'yim uzun, ingichka yigitman, lekin sahnani muqaddasligi mani tentiratib yuborardi. Shamollamagan bo'lsam ham hamma yog'im terlab, burnim oqib ketaverardi, chunki sahnada Mahmudjon G'ofurov, Farog'at Rahmatov, Surat Po'latov va Gilyan Karabog'opov, Abdurahmonov turishardi. Ular chiqqan sahnaga men hech qachon o'zimni munosib bilmasdim va terlab ketaverardim. Keyin birinchi normal holatdagi bo'lib o'sha Ahad Parmonov sahnalashtirgan Kuyovlar konkursida Kenjavoy degan bir teplitsalari bor, fermer xo'jaligi boshlig'i va shu bilan paralel Yusuf va Zulayhoda Fir'avn rolini ijro etishga harakat qilaman. Mana shu mening birinchi rollarim bo'ladi.
Nega kinofilmlarda faqat bir xil aktyorlar kamera bo'lgan? Nega yangi qiyofa egalari yo'q? Bu yangi iste'dod egalari yo'qligi sababmi yoki boshqa narsa sabab? İste'dodlar juda ko'p. Endi buni O'zbek kino milliy agentligi mana hozir yangi rahbarlarni hammasini joyiga qo'yishyapti. Xudo xolasa siz xohlagan, siz orzu qilgan talantlar ham, kinolar ham, seriallar ham yaqinda oldinma ketin chiqa boshlaydi va albatta sizlarni qoyil qoldirishga kinochilar harakat qilishadi. Bu aktyorni juda hurmat qilaman, Qirg'izistondanman. Rollari juda ishonarli chiqadi. Ko'pincha qattiq qo'l, jiddiy rollarni ijro etadilar. Birinchi savolim, hayotda qanday insonlar? Endi mana hayotda qandayligimni o'rtoqlarimdan, sinfdoshlarimdan, hamkasblarimdan normalistdan so'rasangiz, aytib beradi. Men o'zim to'g'rimda gapirish noqulay. Hayotda albatta mehribon ota, oila boshlig'i bo'lishga, hayotda kamtar bo'lishga, hayotda o'sha birovga yordam berishga, do'stga sodiq bo'lishga harakat qilaman. Bu mening konstitutsiyam. Ikkinchi savol, shu yoshgacha qaysi qilgan ishingizdan attang qilgansiz? Shunday hodisa ro'y berganmi hayotingizda? Endi xatolar ko'p bo'ladi. Bilib-bilmay xatolar qilasiz. Bir ishni yaxshilayman deb xato qilib qo'yishingiz mumkin. Shoirning gapi bor-ku, bilmayin bosdim tikanni, tortadurman jabrini. Bilsam yerdim, bosmas yerdim, tortmas yerdim jabrini. Orzu qilgan rolingizni o'ynadingizmi va u qaysi rol? Ijodingizga omad, oilangizga salomatchilik tilayman. Mirtohir aka, sizga ham omad, doim yonma-yon bo'lsin. Muxlislar uchun ishlashingiz, izlanishingizdan charchamang. Farg'onadan Firdavs rahmat. Orzu qilgan rollarimni ijro etdim desam, juda katta gapirib olgan bo'laman. Men hali orzu qilgan rollarimni endi kelajakda o'ynasam kerak deyman, chunki ijodkor ayrisa aktyor to umrini oxirigacha izlanib o'tadi, to umrini oxirigacha o'rganib o'tadi. Men hali o'rganyapman, izlanyapman. Hali shunday kunlar kelishini xohlaymanki, aktyor degan, ijodkor degan, san'atkor degan tom ma'nodagi savollarga javob beradigan ishlarni qilishim kerak deb o'ylayman. Assalomu alaykum Mirtohir aka, bu aktyor o'ynagan rollari juda jiddiy ko'plari yana yangi kinolarda rol o'ynayaptilarmi? Zamonaviy kinolarda ko'rinmay qoldilar anchadan buyon debdilar. Endi zamonaviy kinolar ham ko'payib ketdi-sizlar, qay birini ko'rasizlar? Shuning uchun men o'tgan yili o'sha Bahrom Yoqubovni Janob Amerika, ya'ni Majruh 2 badiiy filmlarida ishtirok etishga harakat qildim. Yana bir necha kinolarda, Temur badiiy filmida, yana yosh kino ijodkorlari badiiy filmlarida, xudo xolasa ko'p chiqyapti, ko'p birinchidan chiqadi. Albatta, xudo xolasa birinchidan chiqa boshlaydi. Men ijoddan to'xtamayman, kinolar o'ynashda davom etaman, spektakllarda ham o'ynashda davom etaman, xudo xolasa. Sizlarga yoqadigan rollar ijro etishga harakat qilaman. Siz uchun qaysi aktyor zo'r rol ijro etadi? Yodgor Sa'diyev yoki Ubaydulla Omonovlar? Albatta, Yodgor Sa'diyev. Ubaydulla Omonov o'z yo'nalishlarida yaxshi aktyor, lekin haligi chustiy domlalikda gaplari bordi. Davrada farqotlik bazmin qiziqgan chustimen, zarralik vaqtimdayoq maqsadga yetgan chustimen. Ya'ni Yodgor Sa'diyev, O'zbekiston xalq artisti, ustoz san'atkorimiz. Shu san'at teatralni institutni bitirganlaridan, mana shu teatrda ish boshlaganlaridan Yodgor akam, Erkin akam, Hojiakbar Nurmatov, Gulchehra Jamilovlar, bular hozirgi Milliy akademik drama teatriga o'sha paytda yangi ob-havo olib kelib va bu juda ham raketa tezligida ko'tarilib borishgan. Hozirgacha shunaqada bir xil. Shuning uchun men bu savolga Yodgor Sa'diyev deb javob beraman.
Assalomu alaykum, ijodkorlarga shu safar savolimni beringlar. Muhabbat sinovlarida bosh rolni o'ynagan qiz hozir qayerda, nima kasb egasi? Bilsalar javob bersinlar, oldindan rahmat. Ha, Lobar Polvonova o'sha o'zini kasbi bolalar dizayni, bolalar kiyimlar bo'yicha dizayner bo'lib ishlaydilar. Oilalik, bolali, chaqali, juda ham baxtli oila, baxtiyor qiz, chunki o'sha 2000-yillarda, 2001-yillarda suratga tushish jarayonida ham juda ham pokiza va aqlli, farosatli qiz edi. O'shaning uchun bugun baxtli bo'lib o'zini ishi bilan shug'ullanyapti. Assalomu alaykum Mirzaka, savolim shuki, Tubanlik filmidagi rolingizdan so'ng xalqning sizga nisbatan fikri o'zgarganiga munosabatingiz qanday bo'lgan? Endi xalq nomidan gapirib olishingiz noto'g'ri. Soddadir, kitob o'qimagan, adabiyotdan o'sha badiiy asardan uncha uzoqroq bo'lgan soddadir xalqimiz. Nimaga bu rolni o'ynadingiz? Juda ham nafratlanib ketdik degan gaplarni gapirishgan ayrimlar. Endi kitob o'qigan, badiiy adabiyotdan xabari bor, badiiy asardan xabari bor odamlar barakalla, yaxshi o'ylabsiz. Ularni asl basharasini ochib beribsiz degan. Chunki bu voqea Toshkent shahrida bo'lib o'tgan 72 yoshli ekstremistik guruhi boshlig'i chol manyak bo'ladi, u va xotinboz bo'ladi. Keyin o'sha bu davlat xavfsizlik xizmatining buyurtmasi bilan bizni birinchi raqamli rejissyorimiz Hilol Nasimov bu kinoni suratga olgan va ular maslahatlashib endi 72 yoshli chol qilib o'ynasak bolajonlar bobolaridan qo'rqib qoladi-ku deb 45-50 yoshda qilib menga o'ylatishgan va bu bo'lgan voqea, bu bo'lgan voqea o'sha ekstremistlarni boshlig'i 72 yoshli chol 15 yashar qizga uylar, qiz 16-ga kirmasdan vafot etgan. Nima qilishimiz kerak? Biz medal beraylikmi bunaqangi yaramas ekstremistlarga? Shu paytda men keyin tomoshabinlarga aytamanki, siz mahallangizdagi mana shu voqealardan ogoh bo'lib, bolangizni ehtiyot qilishni o'rniga Mirza Aziz bilan olishasiz. Siz bunaqangi illat bilan olishsangiz, o'shani haqiqiy inson bo'lasiz deb o'ylayman. Aktyorni yomon rol o'ynaganda yomon ko'rib qolish kerak emas, chunki u o'z nomi bilan aktyor. Hamma rolni maromiga yetkazib o'ynash kerak. Shunga haqiqiy aktyor bu inson. Aksincha xursand bo'lishimiz kerak, chunki ikkala obrazlarini ham qoyillatib o'ynaganlar. Iltimos izoh qoldiring, agar so'zlarim to'g'ri bo'lsa dedilar. Rahmat tushunganingiz uchun. Endi aktyorni bu san'atkorni bir qo'shiqni aytibmi yoki bo'lmasa rolni ijro etibmi o'zi uchun ochko yig'ish bilan ovora bo'lish kerak emas. San'at ustozlarimiz aytganki, hamma vaqt jamiyatdan, hayotdan 10 yil, 15 yil oldinda yurish kerak va san 5 yildan keyin mana bu to'siqqa kelasan, shunda mana bunday aylanib o'tgin. San 10 yildan keyin mana bu nohaqlikka uchraysan. Zamon mana bunday bo'ldi, san o'shanda bu nohaqlikdan mana bunday qutulgin deb san'at ko'rsatib, o'rgatib, ogohlantirib turadigan bir ilohiy qudrat bilan chambarchas bog'liq bir alohida bu ma'vodir. Uni odam emalani rolni qotirib tashlasam, men palon bo'lib ketay deb o'ylamaydi. San'atkor hamma vaqt ustozlarimiz aytgan xalqni xizmatkori, xalqni qalbini tozalab turuvchi. Muhtaram prezidentimiz o'tgan yili juda ham bir ulug' gapni aytdilar. Ijod ahli inson qalbining muhandislaridir. Ya'ni inson qalbini sozlab turadigan, to'g'ri yo'lga solib turadigan, pokizalik, ezgulik urug'ini ekadigan bu juda katta bir inson. Bu bizga sharofat bo'lishi bilan birgalikda mas'uliyatlar yuklaydi. Salom, omad tilayman. Yaxshi aktyor, sog' bo'lsinlar. Assalomu alaykum hammaga. Siz ijodkorlar borligingiz bilan faxrlanamiz. Savolim shundaki, ayollari Tojibar opaning qaysi xislatlari boshqa ayollardan o'zgacha deb bilasiz? Ikkinchi savolim shundaki, farzand tarbiyasida ota qanday rol o'ynaydi? O'z maslahatingizni bering. O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Tojibar Azizova
İçki İşler Vazirliği Milisiya Patrolkovniki İçki İşler Aşkıvarası Ansambli de Kup yıllar icat kıldı. Ben 1981 yıl bitti kursuke okuşa kirgenimiz ve 1986 yılda 8. sentyabrda tuyumuz bugün. Bugün bu yıl Huda Halası şu tuyumuzu bugün 32 yıl boyunca bana hazır. 32 yıldan beri böyle yaşayalımız. O kısa vakit demez. Elbette. Ve ben cüneyen bahtiyorum. Bana şu tacı belge uylengenim için menge iki de farzan tuğul verdi. Aziz Han oğlum, kızım Mahsuna Han. Bunu cüneyen yakış kısaltları kur. Hani ki Özbek ayağını ge, Özbek ayağını ge, neme yakış fazilet kereyim olsa, hamısı bu arzıdan hata okumayan bana. Avukatlar şirin pişirdi, mehirli, muhabbetli, farasatli. Özbek ayağını en kereyi bugün sadeliği, pakizeliği var. Hama narsasi meni qoniqtiradi va men juda ham baxtliman deb bilaman. Ko'p holatlarda ona asosiy degan gaplarni ham eshitamiz psixologlarimiz ham nazarimda otani tarbiyasi alohida o'rin tutadi. Salom, meni savolim o'zlari yoqtirgan aktyorlar rollari qaysi sog'ini ishtirayman dedilar. Yoqtirgan rollaringiz, ijro etganlaringiz ichida. Ben hala uzun yoktırken rollerimi oynayacağım yok. Daha kalısı geleceğe oynayamadı böyleyim. Assalamu alaikum, savalım Mirza Azizifke. Siz Otabek Muhammed Zohid bilen kanakasız. Kup kursatularda bir gibi olay. Siz aldığından rahmet, Marğalan'dan Dilmuratcan. Otabek Muhammed Zohid, beni en yakışık olgan Hollandalarımdan. Mesela, bugün ben kimlerde işlesiz deseyiz, Otabek Muhammed Zohidni, Ozodbek Nazarbekovni, Gulsanam Mamazoitovani, Og'abekni, yana Alisher Fayzni, Ziyodani, Malika Egamberdiyevani, ko'p yoshlarimiz bor. Men shunaqa demoqchimanki, bularning kattalarini ortiq ekan, Xayrul Tullar, Sherali Jo'rayev, katta ustoz, san'atkorlarimiz ham yoshligimizda katta bo'lganmiz, shular qo'shildi. Lekin bugungi kunda zamonaviy qo'shiqchilikda Ozodbek Nazarbekov, Gulsanam Mamazoitova va Otabek Muhammad Zohid, Alisher Fayz, mana shu yoshlarimizni, o'rta yosh pokoleniyalarimizni o'rta yoshli hofizlarimizni, yosh hofizlarimizni, ijodkorlarimizni juda ham maftun bo'lib eshitaman. Sababi bularni ijro uslublarini o'zbek qo'shiqchiligida mana shu yuqorida aytib o'tgan Ozodbek, Gulsanam, Otabek, Og'abek Sobirov, Alisher Fayzlar qo'shiqchilikda ijro mahoratini juda ham takomillashtirib, yuqori darajaga chiqarib qo'yishdiki, ancha-muncha odamni yetkazdi. Assalomu alaykum Martohir aka, va alaykum assalom. Men Shimkentda yashasam ham sizni ko'rsatuvlaringizni kuzatib boraman. Balki yozganlarimni o'qiyirsiz, balki yo'q. Savolim, hayotda ham shunaqa qattiq bo'lmilar, ishlariga rivoj tilayman. Hayotda endi kelib, Chimkentdan Toshkentga kelib qolsangiz, Muqimiy teatrga keling, bir pera choy qilib suhbatlashamiz. Keyin borib yana internetda yozasiz nima bo'lganini. Mirzabek aka, ana endi kameraga yuzlangan holatda muxlislaringiz uchun dil tilaklaringizni yo'llashingiz mumkin. Avvalambor biz 33 million bo'layotgan xalqimiz juda ham baxtli xalqimiz. Chunki mana shu jannat makon yurtda yashab, ishlab, ijod qilyapmiz. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtboshimiz omon bo'lsin.
nafaqat O'zbekistonimizda, qo'shni mamlakatlarimizda, butun dunyodagi mamlakatlarning osmoni musaffo bo'lsin. Dunyoda ota-bobolarimizdan qolgan bir gap bor, sulton suyagini qo'llamas. Biz hammamiz odam otadan, momo havodan tarqaldik. Bu Afrika qit'asi bo'ladimi? Yo bo'lmasa Amerika qit'asi bo'ladimi? Yevropa bo'ladimi? Arab dunyosi bo'ladimi? Osiyo bo'ladimi? Butun dunyoda tinchlik bo'lsin. İnsanların ko'zidan yosh chiqmasin. Yosh chiqsa ham sevinch yosh chiqsin. İnsanlarına, bütün dünyadaki insanların işi fakat sanatkarlar geçsin. Şunda başka muammoları bulmaydı. Tuy tantanalar kılışadı. Birbirimizi yaxşı görür. Birbirimizi hurmat kılıp yaşaydık. Yomonluk qilganga yaxshilik kılıp yaşaydık. Çünkü şairini, baytlarını aytib o'tdik-ku. Jahonda bir nishona yaxshilik qil. O'zingni ishqini sharmiga piliq qil. Otang mardur, sen ham mardday qilib qil. Yomonlik aylaganga yaxshilik qil, mard bo'lay desang. Chet davlatlarga sayohatlarga boraylik. Chet davlatlarga o'ynab kelishga, oilamiz bilan sayohatlarga boraylik. Nom qidirib yoki bo'lmasam mehr qidirib bormaylik. Chunki shoir shunday so'zi bor. O'z elidan qolmiş vatansizlarga sava saylab turgan chaman qaydadir. Jannat makon yurtimizga ko'z tegmasin deyman. Mirzabekka qimmatli vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun teşekkür. Kelajakdagi ijodlaringizga ulkan zafarlar tilab qolamiz. O'ylagan barcha niyatlaringiz ro'yobga chiqsin. Oilaviy xotirjamlik, tinchlik, totuvlik tilab qolamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Ochiq suhbat loyihasining navbatdagi soni ham o'z payoniga yetar ekan, sizlarga ham qimmatli vaqtingizni ayamasdan tomosha qilganingiz uchun tashakkurimizni izhor etamiz. Albatta, ushbu loyihani sizlarga manzur kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang, izohlar qoldiring, do'stlaringiz bilashing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. Siz bilan doimgidek, men Mirtohir Mirloh bo'ldim. Yana ko'rishguncha, sog' va salomat bo'ling.